Salam, Londondan BBC Özbek xidmətinin Afğanistan üçün məxsus görsətuvunu başlayırıq BBC yəngiliklər bilən Luiz İskəndəri. Qatar paytaxtı Doha'da Amerika namoyandalar və taliblar ortasındakı müzakirələrinin navbatdagi davrası başlandı. Amma ayollar taliblarının hükumətke qaytış ehtimalidən xavotirdə. Amma hazır xavotirlanaman kitablar kilgəndə bu fəaliyyətləri ki hazır qılamız, şad qılalmasa. Venezuela chegaralaridan insonparvarlik yordami o'tkazilmayotgan ekan, mamlakat aholisi omon qolish uchun kurashmoqda. Bugun Qatar poytaxti Doha'da Amerika namoyandalari va Tolibon o'rtasidagi muzokaralarning 5-chi davrasi boshlandi. Amerika hay'atiga maxsus vakil Zalmay Xalilzod rahbarlik qilmoqda. Tolibon rahbari o'rinbosari Mulla Abdulg'ani birodar muzokaralar uchun Doha'ga yetib kelgan va toliblar tomonidan muzokaralarga boshchilik qilmoqda. Ushbu muzokaralarni BBC xabar nigori Fozil Ahmad yolg'iz kuzatmoqda. Otashkesim va Amerikaning Afg'onistondagi huzuri masalasiga bag'ishlangan suhbatlarga Tolibon tomonidan Mullo birodar rahbarlik qilmoqda. Tolibon harakatining muvini Mullo birodar bundan bir kun avval Pokistondan Qatarga yetib borgan. Tolibon manbalaridan birining BBC'ga aytishicha asosiy mavzular erta muhokama etiladi. Afg'oniston hukumati Amerika va Tolibon orasida bo'lib o'tayotgan 5-chi davr yig'inda da'vat etilmagan. Biroq Afg'on hukumati tinchlikning o'rnatilishi uchun toliblar afg'on hukumati bilan muzokara qilishi kerak deb aytgan. Afg'oniston hukumatining ijroiya raisi Abdullo tinchlik xususidagi qarshiliklarni bartaraf etish uchun hukumat jiddiy sa'y-harakat qilishi kerakligini urg'iladi. Uning aytishicha Tolibon guruhining sulh bo'yicha sadoqat bilan yondashmayotgani bu harakatlarga asosiy tusuq bo'lib kelmoqda. Ayni damda Afg'oniston tinchlik kengashining dorilinchor raisi Umar Davudzay Afg'onistonda tinchlikka erishish uchun maslahati Luijirganing Hutoyda bo'lib o'tishini xabar berdi. U toliblarning vakillari Luijirgada ishtirok etishlari uchun da'vat etilishi mumkinligini aytdi. Davudzay janoblari Qatardagi yig'in afg'onlar aro muzokaralar boshlanishiga zamin yaratishiga ham umid bildirdi. Afg'oniston jamhur raislik saroyiga ko'ra, Qatar muzokaralarida Amerika kuchlarining Afg'onistondan chiqib ketishi, Doish va Al-Qoidaga qarshi kurashda Tolibonning hamkorligi, otashkesim va afg'on hukumati va Tolibon vakillari orasida yuzma-yuz muloqotlar boshlanishi ham bahs etiladi. Toliblar bilan muzokaralar oxirgi bir yilda anchayin jadallashdi. Ko'plar bu muzokaralar natija berishiga umid qilmoqdilar. Ammo toliblarning hukumat tarkibiga kirish ehtimolidan xavotirda bo'lganlar ham bor. Ayniqsa ayollar. BBC mazori shariflikdan ularning bu muzokaralar haqidagi fikrlarini so'radi. Toliblar davroniga men o'shanchaki uyga qolib va tahsil bo'limidan mahrum bo'lib va boshqa tomondan tashqariga chiqa olmay qolgan edik. Endi ham hozirki men shuncha dars o'qib zahmat tortib hozir ijtimoiyga chiqib ishlayman va o'z xalqimga xizmat qilaman. Ammo hozir xavotirlanaman kitoblar kelganda bu faoliyatlarni hozir qilamiz, shod qila olmasam va notinchlik bo'lsa va ba'zi mahdudiyat yo qayd bizdan ustimizga tahmil bo'lsa. 17 yil 15 yil bo'ladi biz toliblar uni uradi, ular uni uradi, hech foydasi yo'q. Sulh bo'lsangiz Afg'oniston peshtaraf qilsin, bizga javoblar dars o'qilay, kunafozlik qilmaylik, yo firiskorlik qilmaylik, boraylik, ta'sir qilaylik. Afg'onistonga bir zotiga ko'mak qilaylik biz ham. Sulh bo'lmasa, oromlik bo'lmasa biz ham dars o'qa olmaymiz. Oromlik ham yo'q, nima ham yo'q, hech befoyda. Shuncha zahmatki qilib biz tahsilimizni davom beribmiz, dars o'qibmiz, vale. Agar toliblar bilan davlat bir joyga bo'lsa, imkoni borki xonanishin bo'lsak, bu hadaflarimizniki tayin qildi. Bu peshraflariki jamoaga hadaflarimizki xizmat va jamoada jamoa harakat qilmoqda. Bu albattaki o'sha joyga qoladi, xonanishin shoyat bo'lsak. Mazor sharifliklarning fikrlari edi. Sizlandandan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz, kunning boshqa xabarlari. Amerika rasmiylariga ko'ra, Çin mahsulotlariga kiritilishi rejalangan qo'shimcha soliqlarni joriy etish kechiktiriladi. Janob Trampning aytishicha, bunga sabab Çin bilan muzokaralarda ilgari siljishga erishilganidir. Amerika jamhur raisi agarda kelishuvga erishish yo'lida fursat qulay bo'lsa, Çin jamhur raisini uchrashuvga da'vat qilishini aytgan.
Hollywoodda yilning eng yaxshi filmlarini taqdirlash Oscar marosimi bo'lib o'tdi. Yashil kitob eng yaxshi film sovrinini oldi. Queen guruhi haqidagi Bohemian Rhapsody filmida bosh qahramon Freddie Mercury rolini o'ynagan Rami Malek eng yaxshi film yulduzi unvonini oldi. Eng yaxshi ayol film yulduzi unvoni Mashuqa filmidagi roli uchun britaniyalik Olivia Colman'ga berildi. Chegara bilmas fillar tashkiloti oxirgi 4 yilda Botsvanada 6 barobarga ko'proq fillar skeletlarini topilganini ma'lum qildi. Botsvana jamhur raisi bu davoni qalbaki deya ta'riflagan. Botsvanada noyob hayvon turi hisoblangan fillarga ovni qayta ruxsat berish masalasi ko'rib chiqilmoqda. Venezuelada yuzaga kelgan ayanchli ahvolda aholiga yordam yetkazish maqsadida turli mahsulotlar Kolumbiya bilan chegaradan o'tkazilmayotgani tanqidlarga sabab bo'lmoqda. Yordam karvonining yo'lini to'sish buyrug'i berilgan ba'zi askarlar pustalarini tashlab qochganlar. Yordam kelmas ekan, Venezuela xalqining mashaqqatlari davom etmoqda. Yari shaharchasida odamlar ochdan o'lmoqdalar. BBC xabar nigori Ola Gerin lavhasi. Inqilobning ko'zlari hamma joyda. Jumhurais Maduroning malishasi xalqni hozir ham o'zlariga yaqin saqlashga harakat qilib kelmoqda. Yori shahrida mahal aholisi Amerikaga qarshi ariza nomani imzolash uchun saf tortgan. Birdagilarning aksariyati sotsialistik g'oyalar uchun ancha kuch va vaqt sarflab kelganlar. Bu Venezuelaning tasviri bo'lib kelgan. Yorida tibbiy yordamga muhtoj bo'lsangiz, davlatga murojaat qilmaysiz. Chunki davlat og'ir qoldiruvchi davoni ham ta'minlashga qodir emas. Siz bu yerda Yevropa ittifoqining yordami va Katoliklar kalisosi tomonidan boshqariladigan klinikka borasiz. Bu falokat, bu diktaturlik. Odamlar qo'zg'alon qilish arafasida, xuddi portlash arafasidek. Har kun vaziyat qiyinlashib bormoqda. Rohibning aytishicha, har oy 10 dan 20gacha chaqaloqlar o'lishadi. Biz kim yaqin kishilarini dafn etgan deb so'raganimizda, ko'plab qo'llarni ko'tardilar. Har qancha oldinga borsangiz, o'shancha ko'p azob va qiyinchiliklarga guvoh bo'lasiz. Ushbu chashma oqimi Tukurun qishlog'iga parazit va kasalliklar keltiradi. Bu yerdagi yagona ichimlik suv manbaidir. 14 yoshli Yasavilining ota-onasi uni maktabga yuborishga qodir emas. Uning darslari endi qiyinchiliklar haqida. Avvallari hech qachon och qolmaganmiz. Doimo qornimiz to'yib ovqat yerdik. Hozir esa hamma och. Ota-onam hattoki bolalarimning qorni to'ysin deb ovqat yemay ham qo'yishgan. Uning xolasi Anji bunga misoldir. O'z farzandlarini asab qolish uchun o'zi avqatlanmaydi. Ko'pchilik uchun bu yerdagi Venezuela inqilob orzusi anchadan buyon yo'qolgan. BBC'de sport yangiliklari. Manchester City Carabao Cup finalda Chelsea'ni 4-3 hisob bilan yutib, kapni qo'lga kiritdi. Ammo o'yin mobaynida Chelsea'ga e'tibor qaratildi, chunki darvozabon Kepa Arrizabalaga jarima to'plarini urishdan avval o'zini o'zgartirishga rozi bo'lmadi. Murabbiy Maurizio Sarri buni shunchaki tushunmovchilik deya ta'rifladi. Ingliston Premier Ligida esa Arsenal Southamptonni 2-0 hisob bilan yutdi va ro'yxatda 4-chi o'rinda. Liverpool ashaddiy raqiblari Manchester United bilan durang natijaga erishdi, lekin baribir Liverpool ro'yxat boshiga qaytishga muvaffaq bo'lgan. Siz BBC yangiliklar bilan internetdagi sahifamiz va ijtimoiy tarmoqlarda ham tanish olishingiz mumkin. Internet sahifamiz bbcuzbek.com, Facebookda BBC Uzbek Afg'oniston sahifasiga o'z bo'ling va biz bilan aloqa qiling. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi ko'rsatuvimizga qadar men sizlar bilan xayrlashaman. Omon bo'linglar, tuningiz xayrli o'tsin.